Oy, hojatxonasi qayerda ekan? Tezlashishim kerak, futbol boshlanguncha ulgurishim kerak. O, Zidan kal boshqaysan. Yaxshimisan, jigar? Bugun Real yutadi. Real deydimi? Paxtakorda o'yin emasmi hozir? Qizlar, ikkalang ham ro'molchangni yig'ishtir tez. Ronaldo, og'zingni yop, pasha kirib ketadi. O'ynamayman men, xafa bo'ldim. Bir qarish til kerakmi? Eshmatgul, meni nimaga tashlab ketding jonim? Futbolda erkaklar qolganmi? Hammang tizzalab yotibsan. Qizlar bilan gaplashmay chiqaysing. Nargiz esimga tushib ketdi. Nargiza. Cho'qintoy. O'linglar. Ya Alloh, o'zing asra. Men uylanganman. Xotiningni men gaplashib berdim-a? Ronaldoni xotinini men ham sevganman. Lekin na qilay, u Ronaldoni tanlab ketdi. Uni men ham sevganman. To'pimni beringlar, ey, futbol o'ynamaymiz, ketdim men. To'pingni berib tur, o'ynab bo'lib keyin beramiz, teshib qo'ymaymiz. Sudya tog'a, istoriyasiga like bosuvdim, menga поддержка qilib. Burningni oxirgi marta qachon tozalagansan? Yaqinda 2 yil bo'ladi. Voy mol.